O'zbekistonliklarga katta xush xabar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Agarda kanalimizga birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Xabarlarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmasini bosib, videoni tarqatib berasiz degan umiddamiz. 2022 yil 1 yanvaridan O'zbekiston fuqarolariga xorijga chiqish uchun biometrik pasport olish xizmati narxi bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobari 245 ming so'm va BHMning 1.2 barobari 294 ming so'm deb belgilanmoqda. Shuningdek, ID karta va xorijga chiqish pasportlarini davlat xizmatlari markazlari orqali ham olish mumkin bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, biz sizlarga shunchaki tezkor xabarlarni ulashamiz. O'zbekiston va jahon yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying.